Nega Kiyev qulamadi? Oliy harbiy ta'lim muassasasi kursantlari va yosh ofitserlar diqqatiga. Ushbu savol mana salkam 2 oydirki, o'z xasta ongiga yurtimiz suverenitetini, milliy mustaqilligimiz g'oyalarini hech singdira olmaydigan qaram qalbidagi maslak e'tiqodi ila Moskvani qabla, Kremlni Kaba, Qizil maydonda o'tadigan o'lmas polk yurishini muqaddas salib yurishi, Putin esa o'z mazhabining pir komili deb biladigan Rossiya tomonidan olib borilayotgan har qanday siyosatni O'zbekiston uchun chizib berilgan siyosiy chiziq sifatida ko'radigan katta kichik Rossiya parast o'rus qullarini ma'naviy ruhiy jihatdan qattiq qiynab kelayotgan savolga aylanib qolgan. Bunday toifa umri bino bo'libdiki, o'rislarga o'z hojasiday qarab, Rossiya armiyasini maqtab o'rusning qudrati bilan g'ururlanib kelgan. O'rus telekanallari va boshqa turdagi ommaviy axborot vositalari orqali olib boriladigan o'rus targ'ibotining qurboniga aylanib, bedavo Rossiya parastlik dardiga mubtalo bo'lgan, ya'ni maqtanchoq o'rislarning yolg'on yashig'iga laqqa tushgan bunday kaslar mana 55 kundirki o'z tinchini batamom yo'qotib, qon bosimlari oshib, sanchib og'rayotgan qora yuraklarini changallab qolishgan. Mazkur savol g'arb olamining siyosiy doiralarini ham o'ylantirib qo'ygan. Chindan ham nima uchun Kiyev qulamadi? Gap shundaki, yurtimiz aholisining yuqorida tilga olingan Rossiya parast laqmalaridan tashqari, jahonning xususan g'arb olamining turli tuman siyosiy tabaqalari ham Rossiya Federatsiyasi qurolli kuchlarini qudratiga ko'ra dunyoda ikkinchi o'rinda turadigan armiya deb bilib, har qanday urushda yengilmasligiga rosta kamiga ishonishgan. Xo'p, o'rus qo'llaqmalarimiz u informatsion terror bilan shug'ullanadigan Solovyov, Kiselyov, Skobeyev va Sheynin, Norkin, Simonyan kabi o'rus gazandalarining og'zidan chiqqan qabohatga, shu jumladan Putinning butun dunyoga namoyish etgan multfilmlariga, Shoyguning o'z armiyasini maqtab ko'rsatgan quruq piarlariga, anavi chirkin rangli Avliyo Georgiy tasmasini taqib yuradigan millatchi o'rislarning har qadamda Rossiyaning ikkita ishonchli ittifoqchisi bor xalos, u ham bo'lsa o'z armiyasi bilan флотыдыр. У Россия есть два надежных союзника, ее армия и флот, дия у крышлариге шонышкен дейлик. G'arb olamining turli tuman siyosiy tabaqalarichi, qanday qilib ular o'rusning yolg'oniga aylanib qolishdi? Nima uchun ushbu tabaqalar ham yuqorida tilga olingan laqmalarimizga qo'shilib, Rossiya tomonidan boshlanadigan tajovuzdan so'ng Kiyev 3-4 kunga qolmay qulashini kutishdi? Mazkur tahliliy maqolada yuqorida tilga olingan ikki toifani qiynagan "Nega Kiyev qulamadi?" savoliga javob topishga urinib ko'ramiz. Joriy yilning mart oyi oxirida Washingtonning Kapitoliya dongligida joylashgan AQSh Kongressida o'tkazilgan yig'ilishda bir janjalli, juda noxush masala ko'rib chiqildi. Unda AQSh harbiy istixboroti tomonidan yo'l qo'yilgan katta xatolik muhokama qilindi. Aniqroq aytiladigan bo'lsa, AQSh mudofa vazirligi istixborot boshqarmasi rahbariyatining bildiruvi tinglanib, qat'iy ohangda savol-javoblar o'tkazildi. Bunda ushbu boshqarmaning Rossiya Federatsiyasi tomonidan Ukrainaga qarshi tajovuzi bilan bog'liq muvaffaqiyatsiz faoliyati qattiq tanqid qilindi. Gap shundaki, Kremlning Ukrainaga qarshi tuzgan barcha bosqinchilik rejalari AQSh istixborot xizmatlarining agentura manbalari orqali to'la-to'kis qo'lga kiritilgan. Istixborot ma'lumotlarining ishonchligi masalasida zig'irday bo'lsin shubha bo'lmagan. Bunda gap AQSh istixborot xizmatlarining agentura bilan ishlaydigan boshqarmalari tomonidan hujjatli tasdiqlangan ma'lumotlar haqida borgan. Ammo AQSh harbiy istixboroti, ya'ni mudofa vazirligi istixborot boshqarmasi o'z ishini sifatli to'la-to'kis bajarmagan. Ushbu boshqarma tomonidan yo'l qo'yilgan xato va kamchiliklar Putinning Ukrainaga qarshi tajovuzidan bir oy o'tgachgina fosh bo'lgan. Mazkur maqolani o'qiyotgan har qanday kishida tabiiyki savol tug'iladi. AQSh mudofa vazirligi istixborot boshqarmasi qanday xatoga yo'l qo'ygan ekan? Bu haqida sal keyinroq mulohaza yuritamiz. AQSh istixborot xizmatlarining agentura manbalari orqali Putin tomonidan Ukrainaga qarshi tuzgan bosqinchilik rejalari ayon bo'lgach, AQSh mudofa vazirligi istixborot boshqarmasi tomonidan taqdim etilgan ma'lumotlarga ham tayangan AQSh harbiy siyosat rahbariyati, shu jumladan shaxsan prezident Baydenning o'zi Ukrainaning harbiy siyosiy rahbariyatini bo'lajak tajovuz haqida yopiq va ochiq kanallar orqali bir necha bor ogohlantirgan. Biroq ushbu ma'lumotlarga na prezident Zelenskiy na uning atrofidagi rahbariyat tarkibi bovar qilgan. Aksincha ular Ukraina chegarasi yaqinida yig'ilgan Kreml qo'shinini yaqin orada tajovuz qilmasligiga komil ishonch bildirib, bunday qo'rqinchli xabarlar bilan Ukrainadagi investorlarni qochirmaslikni va bu bilan yurt iqtisodiyotiga zarar yetkazmaslikni iltimos ham qilishgan.
Ular hatto esingizda bo'lsa, o'xshash xabarlar ustidan kulib, 16-fevral sanasini Xalq birlik kuni sifatida nishonlashgan. Iloj qancha, AQSh istixborot xizmati rahbariyati Yevropaga tashrif buyurib, NATOga a'zo davlatlarining tegishli xizmat boshliqlarini Ukraina bilan bog'liq vaziyatga doir ma'lumotlardan xabardor qilishga majbur bo'lgan. Tabiiyki, mazkur yig'ilishda mushtarak bir xulosa, u ham bo'lsa, madomiki Ukraina rahbariyati taqdim etilgan istixborot ma'lumotlariga bepisand qarab, tegishli chora-tadbirlar ko'rmayotgan va bu borada bizga rasman murojaat qilib, yordam so'ramayotgan ekan, demak, o'ris tajovuzi boshlangach, Kiyevning uzog'i bilan 3-4 kun ichida qulashiga tayyor turish kerak, degan xulosa chiqarilgan. G'arb olamining bunday xulosaga tayangan harbiy siyosiy doiralar Ukraina bilan Rossiya o'rtasida yashin tezligida o'tadigan urushda shak shubhasiz mag'lub bo'lishi kutilayotgan rasmiy Kiyevga harbiy yordam berishni lozim topmagan. Shunga qaramay Ukrainaga oz bo'lsa ham yordam berish kerak deya turib olgan siyosatchilar ham topilgan. Chunki AQShga taklif qilinib, tegishli ma'lumotlar bilan tanishtirilgan Ukraina istixborot xizmati boshlig'i AQShda turboq, Ukrainaga zudlik bilan harbiy yordam kerak degan mazmunda bayonot bergan. Adolat yuzasidan ta'kidlab o'tmoq joizki, bunday siyosatchilar toifasining gapini yerda qoldirishni istamagan G'arb harbiylari Ukraina qurolli kuchlariga Putinning tajovuzidan 2 hafta oldin, tajovuz boshlangach esa yana 2 hafta davomida jami 17 mingtacha Javelin rusumli tankga qarshi ko'tarib yuriladigan raketa komplekslari va 2 mingtacha Stinger rusumli dushman aviatsiyasiga qarshi raketa komplekslarini taqdim qilgan. Biroq kutilmaganda Allohning irodasi ila ajoyib bir mo'jiza ro'y berdi. Kiyevning qulashi nari tursin, Ukraina qurolli kuchlari, Milliy gvardiya brigadalari, hududiy mudofaa bo'linmalari, partizanlar harakati, huquqni muhofaza qilish idoralari va Ukraina xalqining oddiy vakillari bir yoqadan bosh chiqarib, bosqinchi urus gazandalarini ayovsiz qiyrata ketishdi. Rossiya Federatsiyasi qurolli kuchlariga jiddiy talafot yetkazgancha, urus qabohatining achchiq ichakdagi cho'zilgan jangovar texnika kolonnalarini birma-bir yondirib, kulini ko'kka sovurib tashladi. Tabiatan tajovuzkor urus boshi Putinning qo'shini yirik shaharlarning birortasini shog'ol eta olmadi. Aksincha, Kiyev, Chernigiv, Suma viloyatlaridan sharmandalarcha quvib solindi. Urush boshlanganiga bir oy bo'libdiki, qudrati putur ketgan urus fashistlari o'z niyatiga erisha olmadi. Putinning strategik rejasi, shu jumladan qurolli kuch qo'llab, Ukrainada urus tiliga davlat tili maqomini berishga urinishi batamom barbod bo'ldi. Jumlai jahon Ukrain xalqi tomonidan namoyon etilgan ommaviy qahramonlik namunalaridan lol qolib, tahsinlar o'qib yubordi. Ukrainlarning milliy chervona kalina qo'shig'i butun dunyoda vatan ozodligi uchun olib borilayotgan urush madhiyasiga, Ruskiy mir deb atalmish bugungi fashizmga qarshi kurash ramziga aylanib ketdi. Dunyo parlamentlari yer kurrasining mart yetakchisi sifatida e'tirof etilgan prezident Zelenskiyning murojaatlarini guldiroz qarsaklari ila qarshi oldi. Buni ko'rgan Rossiya paraslaqimalarimizning og'zi lang ochilib qoldi. Tabiatan urusqul yurtdoshlarimiz Chervona Kalinani eshitsa, nafasi bo'g'ilib, o'zini qo'yarga joy topolmay qolishdi. Yuragi ezilib, uyqusini yo'qotib, qon yutgan ushbu toifa Kiyevniki qulamadi deya dod solgancha tukuni yula ketdi. Avdio Georgiy tasmasini taqqancha Ukrainaga bostirib kirib, yer tishlagan har bir urus fashistning o'limi Rossiya paraslarimiz uchun katta yo'qotishga, haqiqiy motamga aylandi. Urus fashizmiga qarshi o'z qalami ila kurashgan menday o'zbeklarga la'natlar yog'dirishdi. Ukrainaning muvaffaqiyatini ko'rib dong qotgan g'arb siyosatchilari esa chuqur o'ylanib qoldi. Bu nimasi bo'ldi endi? Biz qayerda adashdik? Kiyevni yuqlamadi. G'arb olamining harbiy siyosiy doiralari ushbu savolga javobni Ukraina zaminidagi jangohlardan topishdi. Aniqroq aytiladigan bo'lsa, Rossiya Federatsiyasi qurolli kuchlarining asl basharasini, xususan harbiy xizmatchilarining abgor ahvolini, qurol-aslaha harbiy va maxsus texnikasining ayanchli holatini, harbiy qism, qo'shilma va birlashma qo'mondonligidan tortib, kichik komandirlarning o'ta soyuz professional tayyorgarligini, bo'linma va qo'shilmalarning front orta ta'minotini tashkillashtirish tadbirlari o'ta qoniqarsiz darajada yo'lga qo'yilganligi va shu kabi ko'plab illatlarni ko'rib, Kiyev nimaga qulamaganligini teran anglab yetishdi. Qattiq ta'jublangan AQSh kongressmenlari adolatli e'tiroz bildirishdi. Nima uchun ular Rossiya Federatsiyasi qurolli kuchlarining asl basharasini AQSh mudofaa vazirligi istixborot boshqarmasi tomonidan taqdim etilgan ma'lumotlarda emas, allaqanday blogerlar tomonidan jang maydonlarida olingan fotosuratlar va videoroliklar orqali ko'rishdi. Axir istixborot boshqarmasi tomonidan taqdim etilgan ishonchli ma'lumotlarga asoslanib, Ukrainaga harbiy texnik yordam berish borasida tegishli qarorga kelishlari kerak edi-ku ular.
qoloq o'risining asli basharasi bilan tanishib chiqqan g'arb siyosatchilari hechdan ko'ra kech tamoyilga amal qiladigan qahramon Ukraina xalqiga atroflicha yordam beradigan bo'ldi. Zero ular o'ris gazandalari Ukraina ustidan g'olib chiqa olmasligiga amin bo'lishdi va bunga yo'l qo'yib bo'lmasligiga ahd qilishdi. Pedofil o'ris harbiylari tomonidan Ukraina zaminida, xususan Bucha va Irpin shaharlarida sodir etilgan harbiy jinoyatlar Kremlning butun boshli Ukrain xalqiga qarshi olib borayotgan genosid siyosati esa g'arb olamining aholisi-yu siyosiy doiralarini chuqur larzaga keltirdi. Insoniyatning umumiy dushmani bo'lmuş ruskiy mir fashizmiga qarshi kurash yo'lida taraqqiyparvar dunyo misli ko'rilmagan darajada birlashib ketdi. G'arb siyosatchilari tomonidan urush boshida yo'l qo'yilgan harbiy siyosiy xato va kamchiliklar bartaraf etildi. Bugungi kunga kelib Ukraina qurolli kuchlariga berilayotgan keng miqyosli harbiy texnik yordamning keti uzilmay qoldi. Rusning qotilligini, buzuq niyatiga erishish yo'lida har qanday jinoyatga qodir ekanligini ko'rgan Bani Bashar Putinning siyosatini xalqaro maydonning barcha minbarlarida qattiq qoraladi. Xudo urib qo'ygan Rossiya parasti rus qullarimiz esa binagina ham buzishmadi. O'z sohiblarining harbiy jinoyatlarini oddiy holatda ko'rib, aybini osonlikcha Ukraina xalqining o'ziga to'nkashdi, qo'yishdi. Mana endi AQSh mudofa vazirligi istixborot boshqarmasi tomonidan yo'l qo'yilgan xato va kamchiliklar muhokamasiga o'tamiz. Ma'lum bo'lishicha mulohaza yuritilayotgan boshqarma Rossiya Federatsiyasi qurolli kuchlarining qudratiga haddan ortiq yuqori baho berib yuborib, Ukraina qurolli kuchlarining qudrati yu jangovar salohiyatiga yetarlicha baho bermay, bepisand qaragan ekan. Jumladan boshqarma tahlilchilari 1. Ukrainaning siyosiy rahbariyati tomonidan olib borilgan faoliyat bilan harbiy rahbariyatning faoliyati o'rtasida kattagina farq borligini, bir-biridan deyarli miqdor kechayotganini anglab yetishmagan. 2. Ukraina qurolli kuchlarining quyi pog'onalari ham ma'lum darajada muxtorligini, kichik komandirlar tarkibi rus armiyasidan farqli o'laroq mustaqil fikr yuritish, qo'mondonlik tomonidan qo'yilgan topshiriq ijrosini bajarish yo'lida jangovar vaziyatda aql tashabbus ko'rsata bilish, mustaqil qaror qabul qilish qobiliyatini ko'ra bilishmagan. 3. Ukraina qurolli kuchlarining harbiy safarbarlik imkoniyatlariga urush davrida hududiy mudofaa bo'linmalarining jangovar faoliyatini to'g'ri yo'lga qo'ya bilishga yetarlicha baho bera olishmagan. Rossiya Federatsiyasi qurolli kuchlari masalasida esa AQSh mudofa vazirligi istixborot boshqarmasi qattiq yanglishgan. Gap shundaki, mazkur boshqarma ham yuqorida tilga olingan Rossiya paraslaqmalarimiz singari Bug'uboqar Shoyguning Rossiya Federatsiyasi qurolli kuchlarida olib borilayotgan islohotlari borasidagi loflariga va davlat rahbari Putinning mudofaa sohasiga oid yolg'onlariyu ko'rsatgan multfilmlariga laqqa tushgan. Rossiya Federatsiyasi qurolli kuchlari tasarrufida mavjud harbiy qism, qo'shilma va birlashmalar, ularning ixtiyoridagi qurol aslaha, harbiy va maxsus texnika soni, davlat byudjetidan mudofaa manfaatlaridan ajratilgan mablag' miqdori, qurolli kuchlarda olib borilayotgan islohotlar, amalga oshirilgan jangovar tadbirlar kabi ko'pdan-ko'p ma'lumotlar AQSh mudofaa vazirligi istixborot boshqarmasi tomonidan to'g'ri hosil qilingan bo'lib, turli texnik vositalar, shu jumladan sun'iy yo'ldoshlar orqali qayta-qayta tekshirib borilgan. Biroq, AQSh mudofaa vazirligi istixborot boshqarmasi rahbariyati Rossiya Federatsiyasi qurolli kuchlarida o'g'rilik, davlat mulki va harbiy mulkni talon-taroj qilish holatlari, korrupsiya kabi sog'lom aqlga to'g'ri kelmaydigan holatlar nihoyatda keng tus olgan bo'lib, oddiy askaridan generalgacha o'g'ri, yulg'ich, battol ekanligini xayoliga ham keltirmagan. Vaholanki, Rossiya Federatsiyasining mudofaa va xavfsizlik idoralarida zo'rlik va yog'lamachilik tamoyili hukm surgan. Xususan, bo'ysunuvchilar va boshliqlariga faqat boshliqqa xush keladigan hisobotlarnigina taqdim etib borishgan. Ushbu idoralarda noxush yangiliklar, kamchilik va xatolar haqida gapirish man etilgan. Asl voqelikni fosh etib, ro'y-rost hisobot bergan bo'ysunuvchilar jazolangan yoki lavozimlaridan chetlashtirilib, o'rniga gap o'qadigan shaxslar tayinlangan. Shu zayilda tuzilgan hisobotlar Putinning stoliga ham qo'yib borilavergan. Harbiy qurilish va xavfsizlik sohasiga ajratilgan mablag'lar yildan-yilga katta-kichik amaldorlar tomonidan talon-taroj qilinib borilavergan. Armiyada korrupsiya va soxtakorlik gurkirab yashnagan. Federal xavfsizlik xizmatining Ukrainada 5-chi kolonnani shakllantirib, kuchaytirishga ixtisoslashgan departamentidagi soxtakorlik, davlat mablag'ini talon-taroj qilish ishlari ham bundan battar bo'lsa bo'lganki, kam bo'lmagan. Oqibatda baxti qora Putinning Ukrainaga yuboradigan qo'shinini mahalliy aholining asosiy qismi guldastalaru cherkovda mo'tabarlashtirilgan keksalar bilan qarshi olishiga ishonib qolgan. Shunisi qiziqki, befarosat Putin o'z atrofidagi amaldorlarga,
xususan armiya generali Shoygu general polkovnik Besedi o'z yordamchisi Surkov kabilarga to'la-to'kis ishonib, Kiyevning atigi 3-4 kunda qulashi kutilgan maxsus harbiy operatsiya manfaatlariga davlat byudjetidan alohida mablag' ajratib qo'yishni lozim topmagan. AQSh mudofa vazirligi istixborot boshqarmasi rahbariyati qayerdan bilsin, rus armiyasi tasarrufidagi harbiy va maxsus texnikaning dvigatellari, qimmatbaho va rangli metalldan iborat maxsus blok va tizimlarini zimmasiga ushbu texnika uchun javobgarlik yuklatilgan shaxsiy tarkibining o'zi o'g'irlab chiqib, bozorda sotib yuborganini yoki harbiy qism front orta ta'minoti bo'linmalarining faoliyatini qo'l kriminaldan iboratligini yoqilg'i moy mahsulotlari bormi, buyum ta'minotiga tegishli zaxiralar bormi, ko'chaga olib chiqib sotilishini qayerdan bilsin. Qurol aslaha harbiy va maxsus texnikani modernizatsiya qilish uchun har yili ajratib boriladigan mablag' qurolli kuchlar qo'mondonligining barcha pog'onalari g'arazli maqsadlarda o'zlashtirib yuborish odati borligini qayerdan bilsin. Yoxud tank boshqaradigan mexanik haydovchining maxsus kursisi o'rniga kazarmadan olib chiqilgan yog'och taburet o'rnatib qo'yilganini ko'ribdim o'sha amerikalik harbiy istixborot mutaxassislari. AQShning istixborot uchun mo'ljallangan sun'iy yo'ldoshlari, soha mutaxassisligi Rossiya Federatsiyasi qurolli kuchlari ixtiyoridagi tank va samolyotlar sonini ko'rsataveradi-yu, o'sha harbiy texnika ichidagi blok va mexanizmlarini ruslarning o'zlari o'g'irlab sotishganini va bu bilan o'z harbiy qismining jangovar shaylik darajasiga putur yetkazganini ko'rsatmaydi-da. Urush e'lon qilish arafasida Rossiya Federatsiyasi mudofa vaziri, armiya generali Sergey Shoygu Rossiya Federatsiyasi qurolli kuchlari oliy bosh qo'mondoni Vladimir Putinga mudofa vazirligi tasarrufidagi jangovar texnikaning 70% modernizatsiya qilingani, qolgan 30% esa yangi texnika ekanligi haqida bildiruv berdi. Biroq bir umr Rusga ishonib kelgan Rossiya paras laqmalarimiz o'ylaganidek, uzog'i bilan 3-4 kun davom etishi kerak bo'lgan maxsus harbiy operatsiya yurti Tuvada o'ziga qo'shinni qurish bilan ovora bo'lgan Shoyguning Putinga taqdim etgan bildiruvi g'irt yolg'on ekanligini, davlat byudjetidan mudofa manfaatlariga, shu jumladan jangovar texnika turlarini modernizatsiya qilishga ajratilgan milliard rubllar korrupsiya va talon-toroj botqog'iga botib ketganini yaqqol ko'rsatib qo'ydi. Oqibatda toliyi past Putin urush boshlashi hamini rus texnikasining aksariyati ishlamay harbiy qism hududidan chiqa olmadi. Amal taqab qilib yurgizilgani esa yo'lda buzilib, Ukraina dronlariyu artilleriya tizimlariga yem bo'ldi. Ukrain dehqonlari bilan mahalliy lo'lilar esa sharafsiz rus armiyasining Shoygu tomonidan qog'ozdagina modernizatsiya qilingan jangovar texnikasini o'z traktorlariga yuklab, dunyo harbiylarini xandon ottirgancha ancha munchasini tortib ketishdi. Mana nima uchun Kiyev qulamadi. Ukrainaning raketa artilleriya bo'linmalari dastlab Berdyansk bandargohidagi katta Saratov desant tashish kemasi, so'ng ruslar bilan Rossiya paras o'zbekistonlarning g'ururi bo'lmish Moskva raketa kreyserini g'arq qilgani, Putin uchun Solovyov, Kiselyov, Skobeva, Sheynin, Norkin, Simonyan kabi targ'ibotchilari tomonidan mankurtga aylantirilgan ruslaru Rossiya paraslar uchun misli ko'rilmagan sharmandali fojia, o'ta ulkan yo'qotish bo'ldi. Kiyevni qulata olmagan sho'rlik Putin ayni damda Ukrainaga bostirib kirgan qurolli kuchlari sharmandali mag'lubiyatga uchragani bois maxsus davlat hay'atini tayinlab, tergov tadbirlarini boshlab yubordi. Bugungi kunda ko'pdan ko'p general va admirallar, harbiy va harbiy bo'lmagan mansabdor shaxslar hibsga olindi. Mudofa va xavfsizlik idoralarida tozalash ishlari boshlandi. Xulosa tariqasida aytish mumkinki, avtokratiya davlati bo'lmish Rossiya Federatsiyasi qurolli kuchlarida korrupsiya va talon-taroj holatlari shu darajada gurkirab ketgan ediki, butun boshli rus armiyasi haqiqiy urush maydonida batamom yo'q bo'lib ketadigan holatga kelib qoldi. AQSh mudofa vazirligi istixborot boshqarmasi esa ushbu holatni ko'ra bilmadi. Oqibatda mazkur boshqarma tomonidan taqdim etilgan ma'lumotlarga tayangan AQSh Kongressi va G'arb olamining boshqa harbiy siyosiy doiralari yangilish xulosasiga bordi. Ukrainadan umidini uzib, Kiyevning Rossiya tomonidan boshlanadigan tajovuzdan so'ng 3-4 kunga qolmay qulashiga shubha qilishmadi. Biroq ular qattiq yanglishdi. Kiyev ko'rib turganimizdek qulamadi. Shokir Dalimov, iste'fodagi podpolkovnik.